Assalomu alaykum, musofirda yurgan vatandoshlar. Moskva, Buxoro, Samarqand, Navoiy viloyatiga qarab chiqib ketayotgan комфортабельный avtobuslarimiz mana Moskvadan прямо oxirgi manzilimiz Karvon bozor. Buxoroga qarab mana endi kimga qiziq bo'lsa, ichlarini обзор qilib beramiz, aziz yurtdoshlar. Yo, bismillah. Ha, oyoq kiyimlarni yechib, pokiza, chiroyli mana yerda yotib ketsanglar ham bo'ladi, aziz yurtdoshlar mana. Ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi. Har xil mashinalarga aldanib yurmanglar mana, aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Qayerga ekan, tog'a, avtobus? Navoiydamiz. Navoiydamiz. Qalay ekan avtobus? Zo'r, nima. Po прямо Navoiygacha avtobus до конца ketadi Karvon bozoriga, Buxoroga qarab. Siz, assalomu alaykum. Qayerdansiz? Buxoro. Buxoro. To Karvon bozorgacha. Yolg'on yo'q, aka, прямой esa. Bu kishi bilan постоянно клиент. Sharoitchi, sharoit, aka, sharoit haqi. Конкретно, yaxshi. Mana qilib oyoq kiyimlaringlarni qo'yib, salafonlarda chiroyli bo'lib ketasizlar, pokiza avtobuslarimiz.